Salomatlik insonning birlamchi ehtiyoji istagi. Shu bois so'nggi paytda bu masalaga alohida e'tibor qaratilib, soha rivojlantirilmoqda. Yangi tizimlar joriy etilmoqda. Tibbiyot xodimlari uchun kerakli shart-sharoitlar yaratilmoqda. Chunki faqatgina sog'lom xalq barkamol avlod kelajak uchun harakat qila oladi va mehnat qiladi. Shular inobatga olinib, 2022 yilning o'zida tibbiyot sohasiga byudjetdan 24 trillion so'm yo'naltirildi. Bu mablag' 2016 yilga nisbatan 4 barobar ko'pdir. Dori-darmon, tibbiyot buyumlariga ham ajratilgan mablag'lar 12 barobarga oshdi. Eng avvalo birlamchi tibbiyot bo'g'inini yaxshilashga, har bir mahallada xonadonbay ishlaydigan tibbiy brigadalar tashkil etishga ahamiyat qaratilmoqda. Qayd etish joiz, oilaviy poliklinikalarda 66 turdagi dori vositalari bilan aholini bepul ta'minlash yo'lga qo'yildi. Mahallalar kesimida chuqurlashtirilgan tibbiy ko'riklar tashkil etish ko'paydi. Eng kerakli bo'lgan tekshiruvlarni xonadonbay, mahallabay kirishimi taklifi berildi prezidentimiz tomonidan hududlarda, ya'ni mahallalar kesimida tibbiy ko'riklar tashkillashtirildi. Tibbiy ko'rikda o'sha mahallalarda yotgan nazoratda turgan kasallarimizni vaqtida sog'lomlashtirib olamiz. Vaqtida ularga rejali davolarimizni tuzib olamiz. Imtiyozli toifa guruhiga kiruvchi harbiy kasallarimiz 120 xil turdagi dorilarni bepul tarqatilishi yo'lga qo'yilgan. Ungacha ham o'zi 60 xil turdagi dorilar berilardi. Hozirgi paytga kelib 120 xilga chiqarildi bu narsa. Tibbiy ko'rik insonlar salomatligini saqlash, kasalliklar kelib chiqishi va tarqalishining oldini olish maqsadida o'tkaziladigan tadbirlardir. Aynan o'z vaqtida o'tkazilgan shunday tadbirlar orqali turli xastaliklar erta aniqlanadi va vaqtida chora tadbirlar ko'riladi. Poytaxtimizning Yashnobod tumanidagi 31 oilaviy poliklinika shifokorlari tomonidan Chinor mahalla guzarida chuqurlashtirilgan ko'rik tashkil etildi. Xabaringiz bor, yaqinda Toshkent viloyatining qator hududlari poytaxt tarkibiga o'tkazildi. Bu oilaviy poliklinikalar xizmat qiladigan aholi soni 2 barobarga oshdi degani. Poytaxtimizning Yashnobod tumanidagi 31 oilaviy poliklinika 47861 nafar aholiga tibbiy xizmat ko'rsatadi. Joriy yilda Toshkent viloyatining Qibray tumanidagi 8 ta mahalla fuqarolari ham ushbu tibbiyot muassasasiga biriktirildi. Ular orasida markazdan uzoqda bo'lgan hududlar ham mavjud. Shular inobatga olinib, mahalla fuqarolar yig'inlarida reja asosida tibbiy ko'riklar tashkil etilmoqda. Sizlar holatingizlar bo'yicha biz doimiy ma'lumotimizni olib turamiz. Bu tibbiy ko'riklar yana davomiy bo'ladi. Qanaqa ovqatlanishimiz, nima ovqat bizani kasalligimizga xavf tug'diradi? Semizlik, ichish, chekish degani zararli odatlar bor. Bu zararli odatlarni o'zi kamaytirishimizga harakat qilishimiz kerak. Tibbiy ko'riklar davomida 60 yoshdan oshgan keksalar, yosh bolasi bor oilalar sog'liqlari haqida ma'lumotga ega bo'ldilar. Pediatr, jarroh, ortoped, dermatolog, nevrologlar kerakli tavsiyalarni berdilar. Mahalladagilar telefon qilib bizani ko'rikdan o'tishga chaqirishdi. Mana bugun keldik. Bu yerda hamma doktorlar, ya'ni nima deydi, terapevt ham, okulist ham, jarrohlar ham, hamma doktorlar bor ekan. Rahmat, hamma ko'riklardan o'tdik. Yuragim xasta bo'lgani uchun bu bunaqa ko'riklardan tez-tez o'tib turishim kerak. Yozib berishdi dorilarni, hammasini kerakli maslahatlarni berishdi. Hamma doktorlardan o'tdik. Men o'zim hali davleniyam balam bo'lib yuradi, keyin oshqozonim kasal. Yog'li ovqatlar yeyishimiz kerak emas ekan. Meva sabzavotlar, degan nima? Ko'k kultura qilishimiz kerak. Ko'p yurishimiz kerak. Tadbir davomida surunkali kasalliklari bor fuqarolarga yangi order berish tizimiga muvofiq shifoxonada davolanish uchun bepul yo'llanmalar taqdim etildi. Hozir sizni navbatingiz kelgan ekan, mana men sizga order beryapman. Davlat tomonidan berilgan kafolatlangan tibbiy xizmatlar bepul tariqasida sizga o'tkaziladi. O'sha kasalligingiz bo'yicha shifoxonada bir 10 kun yotib, nimaki kerak bo'lsa, yordam berishga tayyormiz. Qo'chqor Mavlonovga surunkalik buyrak yetishmovchiligi tashxisi qo'yilgan. U ham hozirda davolanishga muhtoj. Tibbiy ko'rik davomida u urolog, nevropatolog kabi mutaxassislar ko'rigidan o'tdi va shifoxonada bepul davolanish uchun elektron ro'yxatga yozildi. Sizning hamma hujjatlaringiz rasmiylashtirib, elektron bazaga kirgiziladi. Sizga SMS xabarnomasi keladi. Xabarnomasi bergandan keyin borib yotib davolansangiz bo'ladi. O'sha nevrologiya markazida tekshiruvlardan o'tib, rejali keyinchalik qanaqa davolanish kerakligi rejasini tuzib olamiz-da, keyin sizga mana poliklinika xodimlari yoki uchastka hamshiralarimiz sizni nazorat qilib turadi. Tibbiy ko'rikda Chinor mahallasining 2400 nafar aholisi diagnostik tekshiruvlardan o'tkazildi. Hududlarni malakali mutaxassislar bilan kafolatli ta'minlash maqsadida tibbiyot oliy ta'lim muassasalarida ta'lim olayotgan talabalarga ishlash imkoniyati ham berildi. Shuningdek, Yashnobod tumanidagi 7 ta oilaviy poliklinika hamda markaziy ko'p tarmoqli tibbiyot birlashmasiga 20 nafar talaba ishga qabul qilindi. Yashnobod tumanida joylashgan Toshkent davlat stomatologiya instituti talabalarini bevosita amaliyotga jalb qilish va shu bilan birga ish bilan ta'minlash maqsadida hamkorlik olib borilmoqda. Shu hamkorlik samarasida
Toshkent Davlat stomatologiya institutining boshlang'ich tibbiy ma'lumotga ega bo'lgan talabalarini Yashnobod tumanidagi davolash profilaktika muassasalariga ishga joylashtirish amaliyoti yo'lga qo'yilgan. Ushbu amaliyot samarasida bugungi kunga kelib 20 nafar talabani da ish bilan ta'minladik. Respublika ixtisoslashtirilgan endokrinologiya ilmiy amaliy tibbiyot markazining 2-chi bosqich ordinatori ayni paytda 31-chi oilaviy poliklinikada shifokor bo'lib faoliyat olib bormoqda. Aytishicha, u olgan nazariy bilimlarini amaliyotda mustahkamlab bormoqda. O'qish bilan amaliyotni birga olib borish qanchalik samaradorligini ko'rdim. Qandli diabet kasalligi bilan kasallangan bemorlarni erta bosqichda aniqlash, ularni keyingi darajada kuchayib ketishini yoki asoratlarga olib kelishini oldini olishda juda ham katta sababchi bo'ladi. Ishlash juda ham zo'r. Hududimdagi bemorlarni o'rganish jarayonida qandli diabet uchun qo'llaniladigan dorilarni yanada chuqurroq o'rganib, ularni bemorlarda ko'rsatilayotgan ta'sirini o'rganib bormoqdaman. Tadbir davomida shifokorlar surunkali xastaliklari bor fuqarolar xonadonlarida ham bo'lishdi va ularga maslahatlar berishdi. Xonadon boshlig'i ko'p yillardan beri yura olmaydi. Shu kuni unga nevropatolog, jarroh, ortoped tomonidan tibbiy yordam ko'rsatilib, ko'rikdan o'tkazildi. Laboratoriya analizlar olishadi, mutaxassislarni o'zlari uyingizga kelishadi. Ular tekshirib, tashxis qo'yishadi. Yana agar lozim bo'lsa, ilmiy markazlarga jo'natamiz yoki respublikaning nufuzli shifoxonalariga davolanish uchun o'sha tashxisingizni aniq tashxis qo'yish uchun biz yordam beramiz. Oldin o'zimizning poliklinikamiz shifokori nevropatologi hozir ko'radi. Tibbiy ko'rikdan qachon o'tgansiz? 1 yil bo'ldi. Joriy yilda tibbiyot muassasasida yangi tizim yo'lga qo'yildi. Aniqroq aholi 4 guruhga ajratilib, qandli diabet, onkologik xastaliklarga moyilligi bor fuqarolar ro'yxati shakllantirildi. Ular har 3 oyda skrining tekshiruvlaridan o'tkazib borilmoqda. Noinfeksion kasalliklar bo'yicha skrininglar o'tkazyapmiz. Uglevod almashinuvi buzilganlar yoki yurak qon tomir kasalliklarini oldini olish maqsadida kardio skrininglar o'tkazyapmiz. Hududimizda ishlab chiqarish korxonalari ko'p bo'lganligi sababli onkologik kasalliklarni oldini olishni ham o'zimizga birinchi vazifa qilib olganmiz. Ularni ovqatlanish ratsioniga qanday ahamiyat berish kerak, barcha-barchasi bilan hozir ishlar amalga oshiryapmiz. Bu qilayotgan ishlarimizni yilning oxirida sarhisob qilib ko'rsak, oilaviy poliklinikamiz hududida kasalliklarning asoratlari kamayganligi ma'lum bo'ldi. Bu juda ham bizi uchun quvonarli holat. O'tkir miokard infarkti kamayganligi sezilarli, bosh miya qon aylanishi buzilishining kamayganligi yoki bu kasalliklarning o'sha onkologik kasalliklarning yoki qandli diabetning oxirgi og'ir davrlarida aniqlanishi kamayganligini aniqladik. Oldimizga kasalliklarning asoratlarini emas, balkim o'sha kasalliklarni o'zini kamaytirishni maqsad qilib oldik. Shuningdek, poliklinikada ijtimoiy himoyaga muhtoj murakkab jarrohlik amaliyoti o'tkazilishi kerak bo'lgan, ammo mablag'i yetarli bo'lmagan oilalar ro'yxati ham shakllantirilgan. Joriy yilda ularning 5 nafarida jarrohlik amaliyoti o'tkazilishiga yordam ko'rsatildi. Aniqrog'i, 2 yil davomida yurak, buyrak, bo'g'im yemirilishi bilan xastalangan jami 25 nafar fuqaro tuman deputatlari tomonidan tuzilgan ishchi guruh a'zolari bilan o'rganilib, ularga amaliy ko'mak berildi. 3 yildan beri hujayrim mazasi bo'lmasdan og'rib yurar edi. Fevralda mazasi bo'lmay qoldi hujayrimni. Keyin 15-chi kardiologiyaga borgan edik. Ular ekokardiogramma, kardiogramma qildi. Hujayrimga deb gapirdi. Kardiostimulyator qo'yishimiz kerak dedi. Yuragi urishim past uryapti dedi. So'rasak, qimmat ekan operatsiyasi 23 million ketadi deb gapirdi. Oilaviy poliklinikaga keldim 31-ga. Pul o'tkazib berishdi 15-chi kardiologiyaga. Order berib, bular tomonidan yotqizib, operatsiya qilindi. Ancha yaxshi bosh og'riqlari qo'ydi. Mingdan ming rahmat. Ibrat mahallasida istiqomat qiluvchi Arman Shokirovning 1989-yildan beri yuragi xasta edi. Tibbiyot muassasasi tavsiyasiga ko'ra joriy yilning 26 mart kuni u operatsiya qilindi. Tibbiyot muassasasida sifatli tibbiy xizmatni yaxshilash uchun so'nggi rusumdagi rentgen jihozlari o'rnatilgan. Navbatga yozilish elektronlashtirilgan. Bu borada hamshiralarning malakasi oshirilib, kompyuter savodxonligi bo'yicha o'quv kurslarida o'qitildi. Joriy yilning mart oyidan boshlab esa oilaviy poliklinikalar ish vaqti uzaytirilganligi munosabati bilan tibbiy muassasasida kechki 8-ga qadar xizmat ko'rsatilmoqda. Bundan tashqari dam olish kunlari navbatchi shifokorlar faoliyat olib boradilar.